Assalamu alaikum. Weltmeister iX5Z modeli sotiladi. Elektromobil 2020 yil ishlab chiqarilgan yangi, hali yurmagan avtosalonda narxi 32.500 dollar aytilyapti. Elektr dvigateli 160 kilovatt, quvvati 218 ot kuchi, 100 kilometr tezlikka 8 soniyada chiqadi. Bitta zaryadka bilan 400 kilometr yurib berar ekan. Ya'ni o'zini avtomatik parkovka qiladi, ya'ni o'zi joylashadi parkovkaga. Moslashuvchi kruz nazorati bor ekan, iqlim nazorati, ventilyatsiya qilingan isitadigan o'rindiqlar, simsiz zaryadlash va bog'lash datchiklari bor. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 820 05 55.